Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun siz bilan jinsiy zaiflikning ayrim sabablari bilan suhbatlashamiz. Jinsiy zaiflikning ayrim sabablaridan biri bu stress, charchoq, ya'ni aqliy va jismoniy charchoq keladi bunga. Stress holatlari. Masalan, hozir nima ko'p? Har kimda qarz ko'p, kredit ko'p. Shuning o'zi ham bizga kichkina muammoning o'zi ham katta ayrim sabablarga olib kelishi mumkin jinsiy zaiflikni. Shuning uchun biz darhol shu holatga tushmasdan, vahimaga tushmasdan shifokorimizga murojaat qilishimiz kerak. Keyin bergan dorilarni qabul qilib, 2 kun o'tib, 3 kun o'tib shifo bermayapti-ku deb vahimaga tushib xavotirlanmasligimiz kerak. Chunki xavotirlanishimizni o'zi ham lecheniyani, davo muolajalarni orqaga surishga, salbiy ta'sir ko'rsatishga olib keladi. Shuning uchun shifokorning ko'rsatmasi bilan davo muolajalarini davom qildirish kerak.